Assalomu alaykum, aziz obunachilar, uzoq yaqindan kuzatayotganlar, ayniqsa musofirda yurgan aka ukalarimiz. Sizlarga bu qismga spaklarni syomkalar qildik. Spaklarni so'rayotganlar juda ham ko'p edi. O'tgan safar Matslarni oldik, bu safar spaklarni syomka qildik. Sizlar esa komment yozishda to'xtamanglar, like bosib, bizni qo'llab-quvvatlab tursalar, sizlarga sizlar so'ragan mashinalarni bir-biridan zo'rini chiqarishga harakat qilamiz. Nasiya savdo variantlariga gaplashib qo'ydik. Bemalol o'zinglar ko'rib, egalariga aloqa chiqib, baraka qilib qo'ysa imkoniyatlari bor. Sizlar bilan Shohrubek o'z Andijon mashina bozoridan bosaverasizlar, jigarlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan tashqaridan Xudo xohlasa sizlarga Spark bilan Cobaltlarni narxini yoritib berishga harakat qilamiz. Bu qismga Sparklarni qo'yamiz. Xo'p, sizlar esa likelarni banglatib bosaverasizlar, kommentariyaga o'z fikringlarni qoldirib ketaverasizlar. Unga qarab обзор ni qilib beraveramiz. Birinchi Sparkimiz yili nechi edi, aka? 13. Xo'p. 2013-yil. Краска lari qanaqa, sher? Xo'p, konditsioneri bor, metan gazlari bor ekan. Toshkent motori, aka. Toshkent motor. Ha, yumshoq balonlari va diskalari bor ekan. Краска lari qanaqa? Краска si. Orqa eshigi bilan shu orqa крыло da краска si bor ekan. Mana salon holatlari. Xo'p, ko'riklari bor. Yurgani, ha, tomlari qoraytirib qo'yilgan ekan. Yurgani qancha edi? 289 ming пробег. Ortidan mana yonboshlardan ko'rinish holatlari. Chiroyli qilib qo'yilgan bamperlar, buferlar deyiladi, shunaqa narsalarini. Pulichi? 4700 ga beradi. 4700 bo'ladigan narximi? Variant yo'qmi, bobolar? Bir 2,5 ming, 2000 puli boriga. Telefon qilib olsin. Kelishilaveradi. Xo'p, bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, kelishilaverar ekan. Bank yo'q ekan. Xo'p, keyingisi? 2013 beradi. Bu ham 2013. Ha, quyosh tushib turibdi, ko'rinmayapti. 2013 navbatda xohlasalar oq, xohlasalar gan цвет ini kelishib bo'lsalar bo'ladi, imkoniyatlari bor. Bu ham, hop, birmi bu, aka? Metan gazi bor, birmi bu? Birinchi pays. Konditsioner обрез lar yo'q ekan, a? Yumshoq balonlari mashinamizni va salon holatlari. Чехол i, ko'riklari bor. Простой, birinchi pozitsiyasi. 518 nomerlardan ortida mana mashinalar ko'rish holatlari. Yurgani qancha edi, sher? 400 ming yurgan. Pulichi? 4400 ga beraman. 4400 ga beriladi. Bu ham 2000 2,5 bo'lsa variantga berilaveradi. Dokumentlar naq qolganlar gem bo'laveradi, xudo xohlasa. Motor ходовой lari yaxshi ikkovsini. Muammosi yo'q. Notariusga pul beraveradi. Tekshirtirib olib bir qator. Telefon nomer qiziqqanlar. 93lik. 93lik. 780 780 81 88. 81 88 ga aloqaga chiqib, ikkovsidan bittasini yoqtirganda kelishib bo'lsalar bo'lgan imkoniyatlari bor. Bozoringiz bersin, aka, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p. Qani, qani, Sparklar qayerdasizlar? Navbatdagi Sparkimiz 2011-yil. Корейский motor. Xo'p, konditsioner yo'qmi? Birmi bu? Ha, bir. Konditsioner обрез lari yo'q. Mana o'sha balonlari o'tib olsak bo'ladimi? Xo'p. Чехол lari, chimlari, mana salon holatlari. Torpeda чехол largacha bor ekan mashinamiz. Ha, ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Qancha yurgan? 158 ming yurgan. 158 ming yurgan, краска si. Краска si 25-30% bor. Qayerlarida? Kapot Kapotda, крыло. Orqa сапачок, kapot, крыло, orqa сапачок da краска si bor ekan. 4,5 ming narx aytyapsiz. Tushib berasiz xudo xohlasa. Variantimiz bormi, yo'qmi? Bor, variantga ham chiqaraman. Necha pul bo'lsa 2000 2000 puli borga chiqaraman. Kamida 2000 puli borga variantga chiqaveradi xudo xohlasa. Mana 2000 pulinglar bo'lsa variantga, olasizlar, naqd olsanglar gen chiqaveramiz, naqd olganlar gen ham chiqaveradi. Nargisi ham sizdan. Bunisi ham bizdan. Bitta nomer qo'ysa bo'laveradimi? Bo'laveradi ham. Necha yili? 2015 imiz. 2015. Краска si? Краска si old kapot, ikkita крыло da bor. Oldi kapot, ikkita крыло da краска si bor. Orqalarida yo'q, yonboshlarida yo'q. 2015 yili. 2015. Nechinchi pozitsiya bu? 2 mi? 2. Xo'p, yumshoq balonlari bor. Konditsioner bor bularni. Mana чехол bar, salon holatlari. Rul чехол largacha bor, ko'riklari bor. Ha, bir qator kapotini ochib ko'rsatib qo'yay. Mana ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. 060 nomerlarda. Ha, bu Toshkent motor. Konditsioneri bor, обрез i ham bor ekan mashinamizni. Punktlari ham bor shekilli. Bular ham shekilli bor. Punktini olib borgan установка qilib qo'yish kerak. Pul nechi pul? Puli 5700 deyapti, o'tib beramiz buni. 5700 kami bor. Bu ham variantga chiqaveradi. Bu variantga chiqmaydi. Faqat na. Gen chiqaramiz asosiysi. Gen chiqaradi. Gen chiqaradi. Motorlarida ham ish yo'qmi? Расход yo'q. Ходовой ham yaxshi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeri endi ikkovsiga. 493lik 93lik 441 441 76 77. 76 77 ga aloqa chiqishaveradi aka. Ushbu nomerga aloqa chiqib, yoqtirganlar kelishib bo'lsalar imkoniyatlari bor ekan. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Navbatdagi Sparkimiz 2021-yil, краска si toza. Delfin цвет deb qo'yamidi bularda aka? Xo'p, kanisani ABS поколение propanmi bu yoq? Propan ekan, поколение propan и mejga punktlargacha bor shekilli. Mejga punktlargacha bor. Yumshoq balonlari bor ekan to'rtta mashinamiz. Чехол, полик deydi, коврик deydi, ласта deydi, shunaqa narsalari bor ekan. Barlari. Yurgani qancha dedingiz? 52 ming yurgan. Краска toza. Tayyor propanlarigacha bor ekan mashinamizda. Ortidan mana yonboshlardan ko'rinish holatlari. Mashina tiniq bo'lib turibdi. Olib minishga tayyor. Xudo xolasa. Aka, gen chiqaveramidi mashinamiz? Gen ham chiqaveradi. Gen chiqaverar ekan mana. Optima Plus. Сиденья lar qiziydimi? Zinalar qiziydi. Сиденья lar qiziydi. Ammo chiroyli bo'lib turibdi. Yaxshi состояние si, краска toza uchun чётко holatda turibdi mashina. Puli nechi pul endi buni? Buni 8000 tushib beramiz. 8000 kami bor. Variantimizga beramizmi? Bir 4000, 3000 puli bor. Kelishib qolsa bera olamiz. Kelishib qolsa berilaveradi. Hop, kecha kuni bittasi shuni variantga beramiz deyapti. Video telefon qilishibdi, kommentda yozishyapti. Variantga beraman deganlar bermayapti, aka deyapti. 3000, 4000 puli borlar. Berilaveradi. Telefon nomeri 91lik 91lik 611 611 0363. 0363 ga aloqa chiqaveradi. Xohlasalar naqd qolinglar, keyin qolinglar, xohlasalar o'zaro nasiya savdo variantga kelishib bo'lsalar bo'lgan imkoniyatlari bor ekan. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Do'stlar, navbatda Sparkimiz 2019-yil, краска lar toza shekilli aka. Краска lar toza. Yumshoq balonlar va Nexia 3 ta diskalarni qo'yib qo'yilgan. Mashinamizga barlari, mana salon holatlari, руль чехол, коврик lari bor. Qancha yurgan dedingiz? 107 ming. 107 ming yurgan. Xo'p, kanisani ABS lari bor, puntlarigacha bor ekan. Mashinamiz benzinda, gaz past qo'yilmagan. Puntlarigacha bor ekan mashinamiz aka. Xo'p, pul nechi pul? 74 kami bor. 7400 kam bor. Variantgachi? Naqd beramiz. Faqat naqd. Gen pen chiqaveramiz naqd qolganlarga. Chiqadi. Nakimiz muammo yo'q, xudo xohlasa. Xohlasalar gen, xohlasalar o'tkazib olsanglar bo'lgan imkoniyatlari bor ekan. Hozir paytda o'tkazish qimmat bo'lib ketdi, gen qilaman deganlar gen ham chiqaverar ekan. Telefon nomeri qiziqqanlarga aka. 91lik 91lik 479 479 97 97 87. 87 ga aloqa chiqaveradi. 24/7 ishlayveradi aka. Xo'p, aka, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Aka, bugun savdo qilganlar bo'lmadimi? Mabodo shu paytgacha yo uydami yo juma 69 berdi, berganim yo'q. 6900 ga bermadingiz, ustiga ursa berasiz xudo xohlasa. Unga qarab aloqa chiqishaversin aka. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling aka, xo'p. Navbatdagi Sparkimiz 2018-yil чётко rangda, краска lari qanaqa edi, shef? Bitta крыло da краска si bor. Xo'p. Konditsioner ABS lari bor, metan gazlari и punktlari ham bor shekilli aka. Oddiy punktlari bor, kobalt diska, yumshoq balonlar qo'yilgan mashinaga. Salon holatlari. Rollar o'zgartirib qo'yilgan, barlari bor, чехол lari, mafon, torpeda состояние lari, video registratorlargacha bor ekan. Yurgani qancha dedingiz aka? 174 ming. 174 ming yurgan. Chiroyli stoplar qo'yilgan, ortiga задний вид kameralargacha bor ekan. Yonboshlardan ko'rinish holatlari. Задний вид kamerasi и stoplar. Bitta shu крыло da краска si bor, qolgan joy bemalol ustasi tekshirib turib olaveradi aka. Puli nechi pul aka? 6800 kami bor. Variantgachi aka? Faqat na. Dokumentlar gen chiqaveradimi? Tirishchilikmi, o'zinglarkimi? O'zinglar minib yurgan mashina, dokumentlar gen chiqaveradi, dokumentda muammo yo'q, motor ходовой larda ham ishi yo'q. Bozor qilganlar bo'lmadimi aka shu paytgacha mabodo uydami yoki qo'ni qo'shni qiladi baribir. Nechi pul qilishdi, shuni ham so'rab qo'ying deyishyapti aka. 6100 ga bermadingiz, yursa berasiz. Telefon nomerini ayting aka. 8lik 88lik 261 261 04 04. 04 04 ga aloqa chiqsa, qayerda mashinasi aka? Andijon shahar mashinasi. Xo'p, bo'ladi aka, bozoringiz bersin. Navbatdagi Sparkimiz 2014-yil, ikkinchi pozitsiya. 156 ming yurgan, краска. Nari tarafdami? Ha, bu tarafda. Xo'p. Yumshoq balonlari, tonirovka ruxsatnomalari GAIgachami yo bormi? Tonirovka ruxsatnomalari bormi, gaygachami? Bor a? 8 oy ruxsat bor, chiroyli чехол lar bo'lgan mashinamizda barlari, коврик va rul чехол largacha bor ekan. Video registrator, tomlari mana Alcantara qilib qo'ygan. Shu eshigi bilan sapachoyda краска si bor ekan, qolgan joy bemalol seriyada eshittirib olaverasizlar. Metan gazlari bor a? Pulichi? Puli 57 kami bor. 5700 kami bor. Ha. Variantga chiqami? Оформление ga sotamiz. O'tkazib olish kerak. O'tkazib olish kerak, ha. Ha, gen chiqmaydi. Keyin chiqmaydi. Barterimiz bormi? Matisi borlar, Damazi borlarga. Ha, kattaroq mashina bo'lsa ham alishtirib olamiz. Pulini Pozitsiyasini berib, ha? Farqi yo'q. Kattaroq mashinaga ham alishtirib ekan, olasizlar, undan pastroq mashinaga ham barter iloji bor ekan. Задний kameralargacha bor mashinamiz. Telefon nomeri Hoji tog'a? 91 477 40 06. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Hoji tog'a, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Xo'p, navbatdagi Sparkimiz, do'stlar, 2012, краска si toza, RS обрисовка lar qo'yilgan. Shunaqami? Yumshoq balonlari bor. Chiroyli diskalar mashinamizda, mana salon holatlari. Чехол lar, barlar, коврик largacha, rul чехол larigacha manifoldlar o'zgartirib qo'ygan. Monitorli CC2. Qoshlar qo'yilgan mashinamizga va ortidan ko'rinish holatlari. Bu konditsionerlari bor buni. Toshkent motorimi bu? Toshkent motor 227 ming yurgan, краска si toza. 227 3 qilingan aka, 1 3 qilingan. Ha, 1 3 qilinganimi? Shu 3 ga o'xshayapti, shuni so'rayapti. Konditsionerlar bor. Konditsioner обрез lar bo'lmaydi bularda. Birda. Puli nechi pul, shep? Pulini 5600 deyapmiz, kami bor, o'tib beramiz. 5600 kam bor. Variantimiz bormi, yo'qmi? 3000 bilan beramiz. 3000 puli bo'lsa, u yog'ini kelishib ko'rasiz. 2 yil gen chiqadi. 2 yil gen chiqadi. Gendan Ha. gen chiqadi. Gendan gen chiqaradi, 2 yilgacha gen chiqaverar ekan. Narigilarni ham qo'shib bitta nomerni aytaman yo отдельный ekan? Xo'p, ayting nomeringizni. 90lik. 90lik. 091. 091. 07 71. 07 71 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Xo'p, navbatda Sparkimiz 2018, avtomat. 135 ming yurgan. 135 ming yurgan, краска Kapotda bor, xolos. Shu kapotda. Ichiga o'tmagan aka. Eksport variant. Eksport variant. Toshkent motor. Поколение propanmi? Итальянский propani bor. Mashinamizni konditsioner, ABS bor ekan, konditsioner qani? 1 yevroda bu, aka. Ha. Yumshoq balonlari. Шумка bo'lgan ekan, a, to'ralishi шумка, чехол, коврик, bar, salon holatlari. Mafula заводской торпеда чехол largacha bor ekan. Mezga punktlari bor. To'ralishi шумка, задний kameralargacha bor, ortidan mana ko'rinish holatlari. Puli nechi pul ekan endi, shep, buni? 7000 dan o'tib beramiz. 7000 kami bor. 65 ga bermadik, qo'shilsa beramiz. 6500 ga bermadingiz, ustiga yursa berasiz. Variantimiz yo'qmi buni? 4000 bilan chiqaveradi variantga. 4000 bilan 6 oygacha chiqaveradi, aka. Hop, bu ham sizdan. 12 toza. 12 toza. Xo'p. Paysi. Uchinchi paytda Gansi. ABS konditsioner bor. Konditsioner ABS lari bor, Toshkent motor, metan gazlari bor ekan buni. Olasanglar propanli, olasanglar metanli varianti ekan. Yumshoq balonlari mashinamizni. Yotiraveringlar. Hop, чехол i yo'q, полик i bor ekan. Mana salon holatlari. Yurgani qancha dedingiz? 400 ming yurgan. 2 hafta bo'ldi qilinganiga. 0 qilib qo'ydik motor. 2 hafta bo'ldi motor qilinganiga, to'rtta yumshoq balon qo'yilgan, mashinamiz ortidan ko'rinish holatlari. Mana. Xo'p. Puli nechi pul endi buni? Yengilroqmi? O'tib beramiz. 48 ga bermadik, qo'shilsa beramiz. 4800 ga bermadingiz, ustiga yursa berasiz. Variantga Variant 3000 bilan chiqaveradi. 3000 bilan chiqaveradi. Naqoyalar gen chiqaveradimi aka olsa ham? Yo'q, buni oldi sotdi. Mo'llaga gen Ha, chiqaveradi. bunga gen chiqaveradi, narigiga gen chiqaradi, buni oldi sotib qolish kerak. Qiziqqanlar telefon nomeri, aka. 97lik 97lik 998 998 77 88. 77 88 ga aloqa tushaveradi, aka. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Navbatdagi Sparkimiz 2015-yil, 141 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya. Mashinamizni yumshoq balonlari, шумка bo'lmagan, salon holatlari. Barlari, чехол, 7D коврик va videoregistrator yo'q ekan, торпеда состояние lar. Ochsa bo'ladimi, aka? Ochildimi? Xo'p, Toshkent motor. Motor gazi bor. Metan gazi bor, konditsioneri bor, ABS yo'q. Pumpi ham bormi? Pumpi ham bor. Akkumulyator Bunga tushib qolibdi yana, bu narsa Uralga ketmasin. Akkumulyatorlar yangi, pumplari bor mashinamizda, ortidan ko'rinish holatlari. Mana. Краска toza dedingizmi? Ha, kapot bilan крыло da краска si bor. Akajon, uzr. Xo'p. Puli? Puli 6000 beramiz. 6000 kam bor. Variant? Yo'q. Faqat naqd. Gen chiqaram. Keyin chiqadi. O'z nomiz shekilli mashina. O'zi minib yurgan mashina. O'z mingan. Hop, tirikchilik emas. O'zlari minib yurgan mashina dehqon akalarimizdan faqat naqdga sotilgan, iloji boricha 6000 kami bor ekan. Bugun mabodo bozor qilganlar bo'lmadi shu paytgacha shu. Qildi. Nechi pul? 55 qilish. 5500 ga bermasiz, ustiga ursa berasiz. Telefon nomeri qiziqqanlar. 91lik. 91lik 606 606 12 12. 2 12 12 12 dedingiz a? 12 12 aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Navbatdagi Sparkimiz 2019-yil, краска lari Bitta kapotda. Oldi kapotni o'zida. Oldi kapot o'zida. Qolgan joyida yo'q. Qolgan joyida yo'q. Ichiga o'tmagan, a? Ichiga o'tmagan. Xo'p, bo'ladi. Nechi pozitsiyasi? Yumshoq balonlari 3 pozitsiya. 3 pozitsiya sharhlari. Xo'p, чехол, bar, evakor ko'rik, salon holatlari. Ha, gaz pazlari. Yurgani qancha dedingiz? 144 ming yurgan. Metan, propan gazi bor. Metan gazlari bor, konditsioner, ABSlari ham bor. Pumplari ham bor shekilli, aka. Qo'yilgan ekan, a? Установка qilib olsa bo'ldi ekan. Xo'p, ortidan mana yonboshlardan ko'rinish holatlari. Puli nechi pul, shep? Variantga 3000 puli borga variantga chiqaveradi. Necha oygacha beramiz? 6 oygacha berilaveradi. Naqd olganlarga 6800 kami bor. Bugun necha pul bozor qilishdi, aka, sir bo'lmasa? Hali bo'lmadi endi. Bozor bo'lmadi, a? Real bozor bo'lmadi. Endi xudo xohlasa bo'lib qolar, bo'lmasa telefon qilaverasizlar. Kelish bo'lsalar bo'lgan imkoniyatlar bor. Xohlasanglar variant, xohlasanglar naqd. Naqd qolganlar gempen chiqaveradi. Chiqaveradi. Telefon nomer 90lik 90 ayt. 760 Hop. 60 90. 60 90 ga aloqaga chiqishaveradi. Xo'p, navbatdagi Sparkimiz 2000 15. 15, краска. Крыло, oldi крыло, eshik karnizida bor. Xo'p, oldi крыло, eshigi karnizida bor. Eshigi o'zida ham bor, a? Xo'p, konditsioner, ABSlari bor. Toshkent motor, metan gazlari bor. Xo'p, yumshoq balonlari bor. Yangi mashinamizda to'rtta balon qo'yib qo'ygan. Salon holatlari. Чехол. Чехол lari endi yetib kelib qolibdi. Ko'rigi ham tugatdi. Yangilar oladigan bo'lib ketdi. Torpeda чехол lari bor ekan. Video registratormi ekan u? Video registratorlari bor. Xo'p, puli nechi pul, aka? Oltidan ko'rinish holat, ortidan yonboshdan ko'rinish holatlari 5000 ni pastida. Variantimizchi? Beraveramiz. Nechi pul puli bo'lsa? 2000 puli borga. Kamida 2000 puli borga berilaveradi. Mana. Kamida 2000 puli borga 3-4 oygacha variantga chiqaveradi. Naqd olaman deganlarga 5000 ni pastida savdo bo'laveradi deb aytyapti. Nechi pulga beramiz bugun? Naqd pul qilganlar bo'lmadimi, aka? Sir bo'lmasa bo'lmadi. Telefon nomeri qiziqqanlar. 99lik 514 Hop. 00 04. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling.